O'z avtosanoat kompaniyasi barcha tadbirkor va fermerlarni respublika tarmoqlar aro sanoat yarmarkasiga taklif etadi. Hurmatli tadbirkor va fermerlar, imtiyozli shartlar asosida qishloq xo'jaligi texnikasini xarid qilish imkoniyatini qo'ldan boy bermang. O'z avto stendiga tashrif buyuring. Yarmarka doirasida xaridorlarga maxsus chegirmalar, shu jumladan fermerlarni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari doirasida taqdim etiladi. Lizing kompaniyalari va bank vakillari esa xaridni yanada oson shartlar bilan amalga oshirishda ko'maklashadi. Tashrif buyuruvchilarga o'z avto korxonalari tomonidan ishlab chiqarilayotgan yuk mashinalari, maxsus transport vositalari va qishloq xo'jaligi texnikasi mahsulotlari namoyish etiladi. Jumladan Toshkent qishloq xo'jaligi texnikasi zavodi, agregat zavodi, Chirchiq qishloq xo'jaligi texnikasi zavodi, Texnolog va O'sklass agro zavodlari tomonidan traktor, tirkama va boshqa maxsus qurilmalar ko'rinishidagi bir qator qishloq xo'jaligi texnikalari bilan yaqindan tanishishingiz mumkin. Shuningdek, mehmonlarga Sam Auto, Ustrak & Bus Motors va Uzavto Trailer korxonalarida ishlab chiqarilgan avtobuslar, yuk mashinalari, maxsus texnika va yarim tirkamalar taqdim etiladi. Respublika tarmoqlar aro sanoat yarmarkasi UzExpo markazida 2021-yil 14-dekabrdan 18-dekabr sanasigacha bo'lib o'tadi. Uzavto sanoat kompaniyasining ko'rgazmali stendiga tashrif buyuring va foydali bitimlarga erishing.